tersem aynı mı? Güller tersem aynı mı? Meşrep can bile mübarek hallerini tebriklesem aynı mı? Moliya vaziri Jamshid Qo'chqorov prezidentga qarshimi yoki prezident qarorlariga bo'yin sunmaydimi? Qonun mansabdorga kelganda o'zgaradimi? Hech kim o'zbek xalqidek o'z mehnatini, sog'ligini, vaqtini, mol-mulkini isrof qilib topgan tutganini to'y qilaman deb yoki kelajagini garovga qo'yib, qarz ko'tarib to'y qilmasa kerak. Kuni kecha bo'lib o'tgan to'y dabdabasi balki internet tarmoqlarini ham sal qolsa to'ntara yozgan edi. Mansabdorning biri, ya'ni O'zbekiston Respublikasi Iqtisodiyot va Moliya vaziri Jamshid Qo'chqorovning qizining dabdabali to'yi keng jamoatchilikni tanqidlariga uchradi. Avvalroq vazirning o'zi 2024 yil 1 yarmida O'zbekistonning davlat qarzlari 37 milliard dollarni tashkil etganligini ma'lum qilgan bo'lsa, savol tug'iladi. Mansabdor shaxsning maoshi 500 dan ortiq kishiga to'y qilishga yetyaptimikin? Yoki davlat qayerdan buncha qarzdor bo'ldi ekan? Nima deymiz? Yashasin vazir deb bayroq ko'tarib chiqdik. To'y marosimi qaysi to'yxonada bo'lganligi aniq bo'lmasa-da, marosim joyi juda katta, hashamatli. Mirziyoyev vazirdan boshlab hokim, ijro organ rahbarlari to'y marosimiga borishni man etishi, to'y choyxonalar oldida davlat mashinalarining turishi, javobgarlikka tortilishi va ishdan olib tashlanishi aytilgan. Moliya vaziri ushbu qaror buzgani uchun ishdan olinadimi? O'zbek xalqimiz xulosa qilishga shoshilmaymiz. Siz va bizning xulosalarimiz hech nimani o'zgartirmaydi. To'yga o'zi kim javob beradi? Mana yomon to'y bo'ldi. Bizga nomaqul to'y bo'ldi. Kimga jazo berish kerak? Ana shu jazo berayotgan odamni topib qarorni qabul qilamiz. Og'ir paytda tasavvur qilinglar, o'sha kechagi ana shu uyda yashagan oyligi yo'q, ishi yo'q, balası ko'chada bolnitsaga borishga, dori olishga puli yo'q odam, undaqa 20 ta mashinada to'y qilgan odam qanday ko'rinadi? Yoqadimi? Men o'ylayman, yoqmaydi. Adolatsiz. Manman degan odamga bitta savol. Shu zo'r to'y qilgan odam oyligiga qila oladimi? Eng oddiy odamimiz ham salgina o'zini tiklab olsin, uni kechirasiz. G'azabini keltirmaylik, ochiqcha oddiy tilda g'azabini. Buni ham bir tartibga keltirmasak bo'lmaydi. Farzandlarimizni kamolini ko'rish, sog'-salomat bo'lsa qanday baxt bu. Kichkinagina to'y bolamizga o'sha to'yga o'tkazayotgan puldiz birkasiga o'tkazib qo'liga berib qo'yinglar. O'zlari qilsin. Va senat qarorni qabul qilayotganda ko'rsatadi televizorda, o'sha ekranda mana to'y qanday bo'ldi. Mahalla raisi chiqib o'zi chiroyli ham tabrik ham duvona qiladi. Artist keladi, oshi bo'ladi, chiroyli bolalar rozi bo'ladi. Xavf xatar bo'lmaydi derdi. 505 ta mahallada bittadan namunaviy to'y bo'ladi. Tamam. Taqdirimizni hal qilayotgan jamoat tashkiloti yakka yagona mahalla. Umrimiz mahalla bilan bog'liq. Bu odam mahallaga sadoqat bilan xizmat qilgan deydi. Hammamiz to'g'rimizda. Shoshilib bo'lmagan masalada bu. Buni 7 marta o'lchab 1 marta kesmasak ertaga juda vaziyatimiz endi xalq talda bo'lmaydi da.
Tulug bolsun kadamlar, andişayu adab degan sarpa bilen kelib.